Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Mace Rahmetullah'ın sünnelerini şerhine devam ediyoruz. Bugün 3. dekabr 2020 yıl. 67. bab ketgan ekanmiz. Babu man marra ala ma'siyati qawmin aw ha'itin hal yusibu minhu. Bir kişi bir kavminin quy ichkilari oldidan o'tsa yoki bog'idan o'tsa, o'shidan biror narsa olishi mumkinmi? Masalan, yo'lda ketayotgandingiz, bir odamni bog'idan o'tib qoldingiz, bir nimalarni yeb o'tishingiz joizmi ya'ni? Yoki bir hayvonlari bo'lsa, sog'ib sutini ichib o'tishingiz. So'ramasdan-da endi egasidan. 2298 hadis. Xo'p, Abbot ibn Shurahbiy aytadilar. Bani G'ubar qabilasidan bir yili bizga ocharchilik yetdi. Shunda men Madinaga bordim. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xilofatida ya'ni. Madina bog'laridan bir bog'da oldiga bordim. Bog'dan bir boshoq oldim. Bug'doydimi, shu arpani bilman, boshog'ini olganda haligini ishqalab, ustidagi boshog'ini kipegi bo'ladi-yu, kuylagi, somoni. O'shandan ajratdim-da, uni yedim. Ochlikdan-da bug'doyni o'zini yeganlar. Qismlab. Va keyin kiyimimga ham savoldim boshoqlardan, haligi yig'ib terib. Murod bog'idan boshoqlarni kiyimiga savoldilar. Shu paytda bog'ni egasi kelib qoldi keyin. Urdi meni, kiyimimni tortib oldi. O'g'irlayapsan deganda. Keyin men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga bordimda xabar qildim shu narsani. U kishi bu o'g'irlik qilmagan aslida musulmon odam. Endi indamasa kerak deb o'ylaganlar. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haligi bog'ni egasiga aytgan ekanlar shunda. Bu odam och bo'lsa, sen unga na bir taom beribsan. Johil bo'lsa, na bir sen unga ta'lim beribsan deganlar. Mig'ganing va urganing deganlarda ya'ni. Och bo'lsa, ber o'zing shuni, ocharchilik yili, endi bir yaxshilik qil. Bir qism bug'doy bilan kambag'al bo'lib qolmaydi-ku odam ya'ni. Ha, bilmagan bo'lsa, johil bo'lsa, ta'lim ber deganlar, urmay uni. Sen buni ham qilmayapsan, buni ham qilmayapsan deganlar. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga buyurdilar bog'da egasiga, kiyimini qaytarib ber unga deganlar. Kiyimini qaytarib berdi. Va unga yana buyurdilar bir vasaq yoki yarim vasaq taom ber unga deganlar. Och ekanman odam deganlarda. Demak, mana hadisdan hozir bir qarashda ko'rinyaptiki, bir odam borib birovni bog'idan yib ketsa bo'ladimi endi? Rasululloh mana ber ovqat deyaptilar-ku. Ocharchilik zamoni bo'lganligi uchun aytilgan bo'larsa. Hozir keyingi rivoyatda keladi, bu qaytarilgan aslida, borib birovni narsasini yib ketaverish. Faqat bu narsa haligi oyatda ijozat berilgan. Ashoblaringni, sodiqlaringni uyida nisanglar joiz deyilgan. Ya'ni siz masalan bir birodaringizni bilasiz, sizdan hech narsani qizg'anmaydi. Ana shuni uyida hamma narsasini yeyishingiz joiz. Uyga kirib so'ramasdan ham. Bilasiz chunki sizdan qizg'anmaydi ya'ni. Lekin begona odamnikida unda yaxshi emas bu. Ko'ngliga shunaqa igna kirgizish narsasini yeb. Ammo ocharchilik zamonida bu uzr bor. Shuning uchun ham Hazrat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana odamga o'g'irlik qilsan demayaptilar. Ocharchilik vaqti dedi-ku u kishi. Balki o'sha bog'da egasiga buyuryaptilar, ber mana bir vasaq yoki yarim vasaq taom deyaptilar. Bir vasaq 60 so bo'ladi. Bir so 4 hovuch bo'ladi. Demak yoki 60 so yoki 30 so yarim vasaq ya'ni taom berishligini unga buyurganlar. Kiyimini tortib olganda esa qaytarib ber kiyimini dedilar. Endi mana shu hadisdan bilinadiki, mana johilga ta'lim berish kerak unga hukm chiqarishdan avval. Wala allamtahu itkana jahilan deyaptilar. Hukmi nima bo'lgan taqdirda ham unga ta'lim berish kerak, unga o'sha bir narsani gapirish hukm qo'yishdan avval. Misol uchun qarang, bir odam kofir yoki kufr ishni qilyapti. Agarchi o'sha ishi bilan kofir bo'lgan taqdirda ham sizni birinchi qiladigan ishingiz nima edi? Borib birinchi qiladigan ishingiz unga ta'lim berish. Kofir bo'lgan taqdirda ham unga o'sha johilligi uzr bo'lsin, uzr bo'lmasin, undan qat'iy nazar mana Rasululloh hadisda aytayaptilarki, "Wala allamtahu itkana jahilan." Johil paytda o'rgatadi unga deyaptilar. Bizda hozir nima qiladi ba'zi takfirchilar? Birinchi qiladigan ishi takfir chiqarish bo'ladi. Kafir ishiga haqiqiy haqli bo'lgan taqdirda ham deyapman.
Sen borib aytmaysan shunga sen kofirsan deb. Bildirasan unga, o'rgatasan, keyin kofir deysan. Binamoz ham xuddi shunday masalan. Binamozni kofir degan mazhab bo'yicha ham. Birinchi ishi binamoz odamga borib kofir deish emas. O'rgatasan unga, ey namoz o'qish kerak. Mana do'zaxiy bo'ladi odam namoz o'qimasa. Mana oyat, mana hadis. Lekin desa, keyin kofir deysan. Binamoz kofir degan mazhab bo'yicha ham ya'ni. Birinchi qilinadigan ish nima edi demak? Mushriklar najaslar deish emas. Birinchi qilinadigan ish ta'lim berish. Och bo'lsa odam ovqat berish mana. Mana muammoni qarang, qanaqa isloh qilganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Uni yuzaki isloh qilish bilan ish bitmaydi. Tagidan isloh qilish kerak. Hozir bir odam birovni bog'ini yib qo'yapti, qarang. Ochligidan yiyapti-da. Uni urgan bilan u to'xtab qoladimi muammo? Ochlikni yo'qotish kerak. Och bo'lgandan odam ko'ziga ishansa ko'rinmaydi. Hozir bizdagi mana qonunchilar ham ana shunaqa qiladi. Muammoni yuzaki hal qiladi, tubidan hal qilmaydi. Ya'ni masalan qara, yaqinda bir video tarqab ketdi. Bu odam ko'chada to'xtash mumkin emas joyda to'xtab olib, mashinasini yuvdiryapti ekan bir ayolga sovuqni kunida. Ayol mashina yuvyapti. Ayol. Birinchidan ayol qarang, ikkinchidan sovuq. Ayada hariga qo'liga gard yuqmagan jurnalist, jurnalistlar turib olib, hariga odamdan so'rayapti, nimaga bu yerda mashina yuvdiryapsiz? Mumkin emas axir to'xtash, bilmaysizmi bu yerda deyapti. Keyin hali mashina yuvayotgan ayolni oldiga borib, siz bilmaysizmi bu yerda mashina yuvish mumkin emas degan. Nima qilyapsiz bu yerda mashina yuvib deyapti. Ayol ham zo'r javob berdi. Qorni to'xti, qorni och bilan nima ishi bor dedi. Men nima qilish kerak? Ochman dedi, bolalarni boqishim kerak, erim kasal dedi. İşletmen de kendime bakıp o kayda maşına yuvamam. Menge kayda tuttuysa o işe de yuvamam maşına da diyeyim. Hayat mı açmayın ki ben şöyle kayın. Var var onu bir de maşına yuvuş mükünmez degen bilen bu tuttup kolaydı mı bu muamma? Muamma'nın ıslah kılıçtı. Ta giden kılıç gerek. Onu nemege şunu diye kılı yaptı bu. O şeyde otur maşına yuvu yaptı yani. Şunu uylaş gerek bir de maşına yuvuş mükünmez diye işte o. Kuşa da bir tuvalan bir arva çok kuyu var. Semişke satı oturttı. Bu arada da bir de semişke satış mükünmez dedi. Bu bilan muammo tuzalmaydi. Xo'p, ketadi, naroq sotaveradi bor. Nima qilish kerak? Nimaga semishki sotyapti shu odam? Ko'chada shu yerda o'tirib olib. Shuni bilish kerak. Nimaga shu darajada, ya'ni bu odam majbur bo'ldi shu semishki sotishga o'sha yerda? Bu odam chegaradan bir narsa noqonuniy yo'l bilan olib o'tyapti, masalan. Ushlab olib jinoyatchini qo'lga oldik deydi. Ha, nimaga shu chegaradan noqonuniy olib o'tyapti? O'shani qarash kerak edi. Chunki qonuniy bo'lsa unga yeyishga non qolmaydi olib o'tsa narsani. U o'sha qorinli qorin qo'yganlarga xizmat qiladi quruq. Chegaradan agar qonuniy olib o'taman desa, unga yeyishga non qolmaydi. Keyin qiladi-da noqonuniy ishni odam. Mana shunaqa tagidan muammoni isloh qiladi mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qani aytayaptilarki, och bu odam axir urgan bilan endi nima bo'ladi? To'xtab qoladimi bunaqangi ishlar? Ber undan ko'ra deyapti bir narsa shunga. Bir vasaq yoki yarim vasaq xurmani berib, tagidan muammoni isloq qildi. Qonun to'xtizlar ya'ni. Hozir o'zimizda ham shu ahvol, boshqa soha, diniy sohalarda ham shunaqa masalan. Bir odam odamlarga bir mol misoni o'qitayotgan bo'lsa, boshqa narsa o'qitayotgan bo'lsa, olib borib uni jinoiy javobgarlikka tortadi. Unda shu qonuniy qilib ruxsat berib qo'y shunga. Ko'ryapsanki, 30 yildan beri odamlar o'qitaveryapti baribir. Hujra qilib ham o'qitaveryapti. Qonuniy qilib ham o'qitaveryapti. Tashqariga chiqib ham o'qib kelyapti odam. Qo'y qonuniy qilib ber shunda. Qonuniy qilib berganmiz deydi. Qani desangiz, masalan mana deydi, madrasalarini ko'rsatadi, universitetlarini ko'rsatadi. Hamma kira olyaptimi universitetingga, madrasangga? Balki kerak bo'lsa o'sha universitetingdagi, madrasangdagi dars berayotgan mullaringni o'zi hujrada o'qib chiqqan-ku axir. O'shalarni o'zi aytyapti-ku, madrasada o'qib qori bo'lmaydi deyapti. Biz emas, ular aytyapti, qarang. Universitetda o'qib qori bo'lmaydi deyapti. U bir odamga bir iymoniy ruhni bermaydi deyapti. Ustoz oldida o'tirib o'qilinadi deyapti. Ha, unda qonuniy qilib ber. O'sha hujralarda. Bu kallalar yo'q qarayman, shunaqa ishlamaydi kallalar. Uni kurashaveradi, kurashaveradi, nima shunday qilyapti odamlar degan narsani o'ylamaydi. Rossiyaga boryapti-da bular o'zi aytadi, qarang. Rossiyadan deydi, Suriyaga o'tib ketyapti deydi. Ha, xo'p, Rossiyadan Suriyaga o'tib ketyapti ekan. Nega Rossiyaga boryapti? O'sha joyini to'g'irla unda sen.
u tomonni o'ylamaydida, faqat haligi muammoni yuzaki hal qilaveradi. Gapirsangiz bunga misol ko'p, ya'ni 2299 hadis. Xo'p, Rofi ibn Amr al-G'ifori aytadilar. Men va yana bir g'ulom, ya'ni yosh bola, yosh bola bo'lganlar endi vaqtlar. Xurmamizga otardik. Yoki ansorlarni xurmasiga otardik. Ya'ni tosh otib yoshlikda endi hamma shuna qilib katta bo'lgan-ku, daraxtlarga tosh otib qoqib yib qochadi birovlar uydan masalan. Daraxtlarga chiqib bizda avval men yoshligimizda davcha terib qochardik. Mana shunaqa narsa ya'ni. Shunaqa qilib xurmalarga tosh otardik deyapti. Keyin hali egalari urushganda bularni. Meni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga olib kelindi, ushlab olib kelishgan mana bola. Bizani xurmalarga tosh otib yiyapti deb ushlab kelishdi-da bu bolani, bolaligida u kishi. Yuqoridagi Rofi ibn Amr ya'ni. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam "Ey bola" dedilar. Ibn Kasib aytadi, "Ey bolam" deganlar. Bir rivoyatda "Ey bola", bir rivoyatda "Ey bolam" deganlar ya'ni. "Nega xurmaga tosh otyapsan?" dedilar. "Men yeyman" dedim. "Yeyim kelyapti" deganda ya'ni. Shunda xurmaga otma dedilar. Uni tagiga tushganlardan yedi deganlar. Qarang, ana bu yerda ham mana yima deyish bilan ish bitmaydi, bola yegisi keladi-da. To'g'rimi? Hamma bola shunaqa katta bo'ladi, tutga chiqib tutib katta bo'ladi masalan. O'rik daraxtiga chiqib dovcha terib katta bo'ladi. Hamma yoshligida shunaqa. Arablarda endi xurma bo'lgan, xurmaga tosh otib, xurma terib shunaqa bo'lib katta bo'lishgan. Yima deyish bilan bo'lmaydi. Qanaqa qilib yemaydi bola axir, yima degan tushunmaydi u. Tosh otmada tagiga to'kilganlari o'zi bo'ladi-ku deyaptilar, o'shalardan yeyaptilar. Chunki tosh otib sindiradi qancha shoxasini. Pishmagan mevasi to'kilib ketadi uni. Bittasini yeyman deb 10tasini isrof qiladi-da tosh otib. Ana shunaqa bo'ladi deyaptilar-da, shuning uchun ham uni tosh otib yeyman deganlar. Tagiga to'kilganlardan yedilar. So'ngra meni boshimni siladilar-da, Allohumma ashbi' batnahu deb duo qildilar. Allohim uni qonini to'yg'iz deganlar. Endi bolada ochda yegisi keladi ya'ni. Duo qildilar, qonini to'yg'izmadi deb. Xullas maqsad mana bu hadisdan ham ko'rinib turibdiki, birovni narsasini ana shunday tosh otib urib tushirib yeyish mumkin emas. Masalan, ba'zilar shunday qo'li yetsa, uzib-uzib yeyib ketaveradi-ku yo'l-yo'lakay, hamma narsasini. Bola ham emas, kap-katta odamlar ba'zilar shunaqa bo'ladi. Bog'larda uzumlardan yoki masalan, narsalarni shunday qo'li yetsa, terib yeyib ketaveradi. Yaxshi emas bu narsa. Daraxtda turgan birovni narsasini uzib yeyish. Shu juda yegisi kelsa odam nima qilish kerak ekan? Tagiga to'kilganlardan yeyish kerak ekan. Chunki u baribir ezilib yo'qib ketadi. Tayga to'kilgan narsalar. Keyin bu narsalarda asosiy buni urf hal qiladi, shuni bilishimiz kerak. Ya'ni urf odamlar qay darajada shu narsalarga ko'ngli ochiq, qay darajada odamlar shu narsalarni yoqtirmaydi, shunga qarab qilasiz. Ba'zi urflarda masalan daraxtdan uzib yesangiz ham hech kim hech narsa demaydi. Ko'chada o'ziga o'zi o'sib, o'ziga o'zi to'kilib yotadi. Shunda joiz. Daraxtdan uzib yesangiz ham. Lekin mana bunaqangi odamlar o'zini bog'da o'stirib undirayotgan narsalarni daraxtdan uzib yeyilmaydi. Xo'p, 2300-chi hadis. Abu Said radhiyallohu anhu aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Agar bir cho'pon oldiga borsang, ya'ni qo'ylar oldiga borsangizda dashtib yo'bunda 3 marta chaqir deganlar uni. Agar senga javob qilsa, qo'ylarni egasi, cho'pon. Yaxshi. Ijoza so'raysizda, qo'ylaringdan bir sut soqsam bo'ladimi deysiz masalan, echkidan yoki sigirlardan. Agar javob qilmasa, ichaver deganlar. Faqat buzmasdan. Ya'ni haligi sigirdimi, tuyanimi, echkinimi 3 marta chaqirgandan keyin egasi kelmasa, sog'ib sutini ichaverasiz buzmasdan. Buzmasdan degani endi haligi uni ham uyini kuydirmasdan. Insob bilan degani. Qorin to'yguncha kansirni olib olib sog'ib ketmaydi-da endi. Shu insob bilan deydi, buzmasdan ya'ni. Yoki haligi buzovchasiga ham qolmaydigan qilib yig'ishtirib ketmaydi. Xuddi shuningdek, birovni bog'iga borsang, bog' egasiga ham 3 marta nido qil. Agar senga javob qilsa yaxshi, ijozat so'raysiz ya'ni. Javob qilmasa, unda ham yeyvergin buzmasdan. Mana bu hadislarda ham hammasini ana shuning uchun aytyapmizki, urfga qaytaramiz biz. Urfda agar odamlar ana shunaqa narsaga o'zi odatlangan bo'lsa, bizda mana shu gap, ana shu hadisdan chiqqan haligi gap. Ko'chada bir narsa topsang, 3 marta aytda, hech kim agar javob bermasa, olib ketaver deyishadi-ku.
kimniki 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 deysen hiç kim meniki demesi olib ketaver deydi. Ana shu hadislardan olishganda shu narsalar bizda. Bu urfga qaraydi lekin. Keyin o'sha kimniki deyishdi ham qanaqa qilib aytasiz? Ichingizda kimniki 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 deb qo'yasizmi? Yoki qattiq e'lon qilib aytasizmi? Bunda xullas urf odatga qaraysiz. Va yuqorida aytilgandek yegan deganda endi daraxtdan uzib yemaysiz iloji boricha. O'sha tagida to'kilganlardan yeysiz. 2301 hadis. Xo'p, endi bu yerda bir narsa chiqadi misol, masalan, haligi Abdulloh muborak rahimahullohni qissalarida, ba'zilar buni Abu Hayfa rahimahulloh qissalaridan deydi, menimcha Abdulloh muborak qissalaridan. Kelgan u kishining otalari bir daryodan oqib kelgan bitta olmani yib qo'yib, keyin kimniki ekan bu deb daryoning ketidan borgan, qarsa bir bog' chiqqan. Bog'ni egasiga borib siz olmaysiz deb qo'ydim degan, keyin ishlagan qizni bergan, shundan Abdulloh muborak tug'ilgan va taqvosidan deyiladi. Bu gaplar taqvo endi. Hozir hadisda ijozat berilgan narsa hukm u. Fiqhi hukm ya'ni. Borib birovni bog'iga kimniki deysiz, hech kim javob bermasa 3 marta tagiga to'kilgan meva shivalardan yuvrasiz deyilyapti. Bu hukm. Endi taqvo qilaman desa odam yemasa yaxshi ya'ni, hech qanday yomon joyi yo'q. 2301 hadis. Ibn Umar radıyallahu anhumada. Ha bir de yukarıda şartta aytildi mana. Fakul fi alla tufsit. Buzmasdan ye deyildi. Ash buzmasdan ye deyilgan, hali shoh shabbasini sindirib, daraxtiga tosh otib, buni qilmasdan deganida, shu tagiga to'yilgan shikastdan olib yeyiladi degan. 2301 hadis. Ibn Umar radıyallahu anhumada. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Iza marra ahadukum bi ha'itin falyakul va la yattakhiz khubnatan." Agar birlaring bir bog'da oldidan o'tsa, undan yeyursin. Lekin etagiga yig'ishtirib olmasin. Ya'ni bir och bo'lsa odam bog'ga borib, bir tagiga to'kilgan chekasidan yeyuradi deyilyapti. Lekin uni qopiga solmaydi. Xubna degani etakka yig'ishtirib, etakka solish. Ya'ni bu degani yig'ishtirib olib ketmasin degani. Etakka soladim, sumkaga soladim, nimaga solsa ham. O'sha yerda yeyish uchun yeysiz. Chunki o'sha sizga hozir zaruratingiz uchun ijozat bo'ladi. Lekin yuzga olib ketish u ochko'zlik bo'ladi, terib ketish ya'ni. 68-bob. Babun nahyi an yusiba minha shay'an illa bi idni sohibiha. Endi mana bir rivoyatlar kelyapti. Shu birovni narsasini bog'idanmi, shu quy ichkilaridanmi iznisiz unga teginishdan qaytarilganligi haqida endi. Yuqorida so'z berildi-ku 3 marta chaqirib. Endi qaytarilgan hadislar keladi. 2302 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhumadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "La yahtalibanna ahadukum mashiyata rajulin bighayri iznihi. Ayuhibbu ahadukum an tu'ta mashrubatuhu fayuksar babu khizanatihi fayuntasala ta'amuhu fa innama tahzunu lahum duru'u mawashihim at'imatihim. Fala yahtalibanna ahadukum mashiyata imri'in bighayri iznihi." Birortalaring bir kishining moshiyasini ya'ni hayvonini degani. Iznisiz sog'masin. Birlaringga yoqadimi? Uni cherdagiga chiqilsa-da, cherdagini eshigini sindirilib, yaligi shkafni eshigini sindiribdi, hali narsalari turgan, pullari turgan eshigini sindirib, ovqatingizni olib ketib qolinsa, yoqadimi birovga shunaqa qilinsa, deyaptilar. Odamlarga ham hayvonlarining yilini ularni taomini saqlab turibdi. Ya'ni uni ham borib so'roqsiz sog'ib ketish xuddiki birovni uyiga kirib, shkafni sindirib, ichidan ovqatni olib ketishga o'xshaydi-da. Ana shu yoqmaydi-ku hech kimga, deyaptilar. Uyiga kirib birovni shkafni sindirib, ovqatni olib ketilmasligi, to'g'rimi? Ana shunga o'xshash birovni ham borib so'ramasdan hayvonidan yilindan sutini sog'ib ketish ana shunga o'xshaydi, deyaptilar. Shuning uchun birortalaring biror kishining hayvonini uning iznisiz sog'masin deganlar. Eng teskari bo'lib qoldim yuqoridagi hadislarga. Ana shuni aytdik-ku o'tgan darsda ham. Bir ana shunaqangi kommunist keladida, bu yog'i bu yog'iga teskari yotib kitoblaring hammasini deydi. Kallang teskari bir-biriga. Yuqorida hadislarda ko'p o'tdik qarang. Ularda zarurat vaqtiga ishora qilindi. Zarurat vaqti, ya'ni ochsiz, zarurat degani shu. Masalan, musofirsiz, ovqatingiz yo'q, ishkimiz yo'q, pulingiz yo'q, yo'lda ketayotgandingiz, majbur bo'ldi, ana shunaqa vaqtlarga aytilindi. Ammo mana bu yerda odatiy hollar nazarda tutilyapti. Masalan, uyingizda ovqatsiz bo'lib turib, borib birov hayvonni sotib kelishingiz.
Ana shu aytilyapti bu yerda. Zaruratsiz, ehtiyojsiz shunaqa qilishlik, ya'ni. Hech kimga yoqmaydi-da bu. Birovni uyga kirib, chedagiga chiqib, eshigini sindirib, ovqatni o'g'irlab ketish yoqmaganidek, birovni hayvonini ham borib, unga aytmasdan sutini sog'ib ketish, mana shu narsa unga yoqmaydi deyilyapti. Chunki ular ham ana shuni rejasini qilib o'tirgan bo'ladi-da. Masalan, ertalab borib hayvonni sog'aman, bolalarim sut ichadi. Ertalab deb shuni rejasini qilib kelsa, sog'sa suti yo'q hayvonda. Siz sog'ib ketgan bo'lsangiz uni. Odam qanaqa holatga tushadi? Endi nima yediraman bolalarimga deydi. Mana shu jihatdan aytilyapti bu bunaqangi haligi, xususan cho'ponlar emas, xonaki uylarda shunaqa qilish. Cho'ponlarda odatda ular dashtda biyobonda boqib yurganda suti sigirlar qo'ylarni o'zi sog'ilmaydi ham odatda. Shu buzovi emadi, bolasi emadi uni, o'zi oqib ham yotadi suti. Shuning uchun uni borib kimniki kimniki deb 3 marta aytasiz, sog'ib ichaverasiz deyildi. Xususan zarurat bo'lsa. Lekin birodi uyiga borib masalan. Uyini oldida bog'langan turgan, og'ilda bog'langan turgan narsani so'roqsiz ichib qo'yishdan qaytarilyapti. 2303 hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan safar deydik. Biz bir tuyalarni ko'rdik. Masruro ekan. Masruro degani boylangan. Daraxt shoxlari bilan boylangan. Masruroning yana bir ma'nosi bor, yilini boylangan. Ya'ni tuyalarni o'zi ham boylangan daraxt shoxlariga idoh degani daraxt. Va yilini ham boylangan. Yilini boylangan degani hali suti oqib ketmasin deb boylab qo'yishgan yilini. Yoki buzovchasi hammasini ichib qo'ymasin deb boylab qo'yishadi yilini. Shunda unga sakrab bordik. Ya tuyalar bor ekan, sut bor ekan deb sut ichkilari kelganda endi safarda. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga nido qildilar. Ya'ni orqalaridan chaqirganlar. Qaytdik Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga. Aytdilarki, bu tuyalar musulmon ahli baytniki deganlar. Bu ularning quvti, ya'ni ozuqasi va Allohdan so'ng ularning barakasi shu deganlar. Ya'ni avvalo Alloh endi baribir avvalo Allohga suyansa ham sabab kerak-ku. Bugun masalan buni yeyman, ichaman deb turgan bo'ladi. Shunga suyanib o'tiribdilar deganlarda Allohdan keyin. Sizlarni biringlarga ham yoqadimi? Sizlarni ana shu mazovidingga borsa-da birov, mazovingga degani og'ilxoningga yoki masalan omboringga. Va u yerda nima topsa, uni olib ketib qolsa, sizlar borib qarasanglar, u hamma narsa olib ketib qolingan bo'lsa, shu narsani adolat deb bilasizlarmi deganlar. Ya'ni tasavvur qiling, ertalab tursangiz, xaltangizni ochsangiz, hech narsa yo'q bo'lsa. Yoqadimi shu deyaptilar-da biringlarga. Yoqmaydi-ku, to'g'rimi? Oshxonaga kirib, shkafni ochsangiz, hech narsa yo'q bo'lsa oshxonada. Qayga ketdim bu narsa deb qarasangiz, hech narsa yo'q. Yoqmaydi-ku sizlar o'zingizlarga. Ammo odamlar ham ertalab turib, sigirini, tuyasini sog'aman deb kelsa, qarasa hech vaqo yo'q bo'lsa yilinida. Yoqmaydi unga ham deyaptilar. Allohdan keyin ular shunga suyanyapti. Adolat emas-ku bu dedilar. Odamlar to'g'ri, shunday yoqmaydi bizga ham deyishdi. Shunda fa'inna haza kazalik, mana bu ham shunday deganlar. Shunda biz aytdikki, ayting ya Rasululloh, taom yoki sharobga muhtoj bo'lib qolsak deydi biz. Ana endi mana qarang, ana shunda tushunildi. Yuqorida sahobalar yugurib borganda, demak, muhtoj bo'lmagan. Shunchaki endi bir sutchilik deb borishgan. Muhtoj degani och. Och bo'lishmagan qattiq, ya'ni zarurat holatida. Ana shundan bildikki, yuqoridagi hadislarda 3 marta kimniki kimniki deb ichvaraver deyilgani u muhtoj, och holatlarda ekan demak. Shuning uchun sahobalar hozir biz och edik demayapti-da, xo'p, agar deyapti. Agar och bo'lsak-chi, ichishga, yeyishga muhtoj bo'lsak, deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday aytdilar, unda yeylar mana. Faqat ko'tarib ketmanglar deganlar. Ichinglar, faqat ko'tarib ketmanglar. Ana hadis demak ochib berdi hamma narsani. Oxirgan shu hadis. Zarurat holatida yilar ekan, ichilar ekan. Faqat o'shanda ham ko'tarib ketmaysiz. Bu o'sha hayvon bo'ladimi, yuqoridagi bog'lardagi meva chevalar hukmimi, hammasi shunaqa. Xo'p, 69-bob. Babu ittihozil mashiya. Uyda hayvon boqish. Ya'ni qanday hayvonlar boqishlikka targ'ib qilingan edi? Chorva hayvonlarida. 2304 hadis Ummuhoni aytadilar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishiga aytgan ekanlar Ummuhoniga.
İttahidi ghanaman fe inna fiha baraka. Sen kuy ol. Bunda baraka bor deganlar. Kuy boq deganlar da ya'ni. Haqiqatan biladi hamma kuy boqqanlar o'zidan o'zi ko'payib ketaveradi kuylar. 2305-chi hadis. Yani kuy cennet hayvanlardan ham deyilgan yani. Mana keladi hali keyingi rivoyatda. 2305-chi hadis. Urvatul Bariqi aytadilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan deb. Al ibilu izzun li ahliha wal ghanamu barakatun wal khayru ma'qudun fi nawasil khayli ila yawmil qiyamah. Tuya o'z ahliga izzatdir deganlar. Ya'ni izzatdan maqsad ikki xil tafsir qilingan. Bir rivoyatlarda aytilganki, ya'ni odam boy bo'ladi tuyasi bo'lsa. Bitta tuya palon sun turadi. Tuya odamni izzatga olib boradi. Bir rivoyatda lekin yomonlangan. Faqat tuya bilan ish qilib yurish. Sababi odam tuya tabiatiga ketadi. Tuya bilan yurgan. Arabiylar shunchidan qo'pol bo'lgan. Tuya tabiat bo'lgan ular. Masjidga kelib bavul qo'rurardi. Bu qo'pollik shu tuya ashoblarida deganlar bir rivoyatda. Iz deganda bu yerda kibr deb tafsir qilingan shunchidan. Tuya boqib yurib ana shu arabiy sifat bo'lib kibrlik bo'lib ketadi odam deganlar. İkilasi ham to'g'ri, unida foydasi ham bor odamga izzat, ya'ni mol davlat. Unida zarari ham bor, odam tuya tabiat bo'lib ketadi, tuya boqib yursa. Shuncha endi qarab ehtiyotini olib boqadi odam, ush tuyaning xulqi bilan xulqlanmasdan. Qo'y esa baraka deganlar. Endi bir narsaga ta'min beraylik shu yerda qarang. Payg'ambarlar qo'y boqardi, hech qachon tuya boqmasdi. Arabiylar tuya boqardi, shuning uchun qo'pollashib ketardi. Payg'ambarlar qo'y boqardi, shuning uchun ular yumshoq tabiat bo'lardi. Endi qo'ydi, tuyadi, moldi tabiati insonga o'tar ekan, insonni atrofidagilarning tabiati unga o'tmaydimi? Qarang. Hayvonni tabiati insonga yuqar ekan. Tuya boqsa tuya bo'lib ketadi. Qo'y boqsa yumshoq bo'ladi odam. Insonni tabiati atrofida yashaydiganlar yo'qmaydimi insonga? Albatta yuqadi. Shuning uchun hali rivoyatlarda aytilganki, Umar roziyallohudan kelganmi, do'sting kimligini ayt, men senga kimligingni aytaman degan. Kim bilan osh qatiq bo'lib yurganingizga qarab, sizda ham kimligingiz bilinadi. Albatta insonga atrofidagilarning tabiati yuqadi shunaqa. Xullas hadisda aytilyaptiki, mana tuya o'zining egalariga izzat, qo'y esa baraka. Qo'yda ozor yo'qda. Faqat shu bechora multillab ko'zni ham qarasangiz shu bir odam rahmini keltiradigan bo'lib suzilib o'tiradi. Va yaxshilik qiyomat kuniga qadar otning peshanasiga boylangan. Bu jihatdan kinoya. Al-khayru ma'qudun fi nawasiha al-khayru ma'qudun fi nawasiha al-khayl fi nawasil khayl ila yawmil qiyamah. Qiyomat kuniga qadar otning peshonasiga yaxshilik boylangan. Ya'ni odam jihod qiladi otda. Ana shu hadisdan ishora qilinganki, buni ulamolar aytgan. Hamma hadisni sharhiga qarasangiz, har qanday ulamolar aytgan shu hadis sharhida shundan dalil chiqadiki, jihod qiyomatgacha to'xtamaydi deyshgan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam otning peshonasiga qiyomatgacha yaxshilik bitilgan deyaptilar. Savol sizga. Nima edi yaxshilik? Ko'pkarimi? Ko'pkarida sovrin yutib olishmi? Nima bor otda boshqa? Yoki u bilan mana bugungi kunda shunchaki dabdabaga minib yurishlikni yaxshilik deydilarmi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam? Otni peshonasiga yaxshilik bitilinganidan maqsad jihod. Qiyomatga qadar jihod davom etishligiga mana shu hadisdan dalil olingan deyilgan. Kimdir aytadi, "Ha, hozirgi zamonda ot bilan jihod qilinmayapti-ku" deydi. 100 yil bo'ldimi ot bilan jihod to'xtaganiga? 100 yil bo'lganini ham yo'q menimcha hali. Mana qarang, Umar Muxtorlar ham ot bilan jihod qilgan. Usmoniylar xalifaligini oxirgi xalifalarini qarang mana. Sulton Abdulhamidlar boshqalarini. Askarlar ot bilan qo'rqlab yurgan uni ham, ot arvada yurgan. Hech ajab emas shuning uchun bu hozirgi zamondagi texnologiya ham boshqa narsa ham yo'qolib ketib, yana ot bilan yurilishligi. Bu 100 yil bo'lgan, yo'q, bo'ldi, bo'lmadi hali otdan voz kechilganiga. Yana otga qaytilinadi. Ko'p rivoyatlarda shu otga dalil kelgan. Fitan darslarida gapirdik-ku uni biz. Mahdi zamonlarida, Dajjal zamonlarida ot bilan jihodlar bo'lishligi aytilgan. Ana shu dalilki qiyomatga qadar demak jihod davom etadi. Otda yaxshilik bitilgan deganlar.
Shuning uchun ham yana bunga bitta dalil ishora qiyomatdan avval deyilgan. Bitta tuya ivoziga yoki ana shunaqangi ulov ivoziga ma'nosini aytibdi hadis ya'ni. Insonlar katta-katta narsalar berishlikka rozi bo'ladi deyishgan. Masalan, uylar, katta boyliklar berishga rozi bo'lishadi. Nimaga deyilganda? Chunki kamayib ketgan bo'ladi deyilgan. Otlar, ana shunaqangi tuyalar. Mana hozirgi zamonda shuni tasdig'ini ko'ryapsiz. Ot hozir bolalarimiz otni ko'rsa ajablanadi bir o'zga sayyoradan kelgan mavjudotni ko'rgandek. "Ye" deydi, "bu nima edi?" deb so'raydi. Umrida ot ko'rmay, eshak ko'rmay katta bo'lyapti hozirgi avlod. To'g'rimi? Tuya degan narsani endi tushda ham ko'rgan odamlar hozir ko'pchiligi. Agar tasavvur qiling, hozir texnologiya yo'q bo'lib ketsa, bitta tuyangiz, bitta otingiz bitta uydan qimmat bo'lib ketadi. To'g'rimi? Yo'qda chunki. Odamlar behojat bo'lib qolgan u narsalardan boqmay qo'ygan chunki. Ana shu aytilgan qiyomatda ham shunaqa bo'lib ketadi deyilgan. Bitta tuyalar, bitta otlar palonsiz bo'lib ketadi, qimmat bo'lib ketadi deyilgan. Ana shu dalilki nima qimmat bo'lib ketadi? Va nimaki odamlar olaman deb rozi bo'ladi shu qimmatga ham? Demak, shu texnologiyalarga suyanib qolib, ehtimol odamlar shu narsalarga e'tiborsiz bo'lgan bo'ladi-da, keyin bular yo'q bo'lgandan keyin o'zimiz aytgandek otasini pul bo'lib ketadi tuyalar yoki otlar. Xo'p, hozirgi zamonda shuning uchun mana odamlar bu narsani o'zi siyosiy tahlilchilar tahlil qilyapti. Xususan bugungi kunda mana butun dunyo iqtisodi yo'q boyliklarga suyanib qolgan. Birja degan narsalar masalan, aksiyalar yoki nima deydi hozirgi zamon tilida aytganda haligi yo'q pullar. Hisob raqamlardagi narsalar, mol-mulklar. Yo'q pullar ya'ni hammasi qog'oz pullar ham xuddi shunday, aslida yo'q pullar. Agar endi hozirgi zamon iqtisodiyoti inqirozga uchrasa, bu hech qanday ajab emas, inqirozga uchrashligi ham kerak bo'lsa bugungi kunda mana koronavirusdan keyin o'zi inqirozga uchrab ketishligi ham mumkin. Iqtisodchilar, siyosatchilar aytayaptiki, dunyodagi eng badavlat odamlar kim bo'ladi keyin? Dehqonlar bilan cho'ponlar bo'ladi deyishyapti. Sabab ularda haqiqiy odamzodning ehtiyoji uchun kerak bo'lgan mol-mulk bor. Bugungi kundagi millioner, milliarderlarda ularda pul emas aslida ular. Raqamlar ular. Eng boy odamlar ana shular bo'lib qoladi keyin. Tuya boqar, qo'y boqar, mol boqar yoki o'sha ekin-tekin qiluvchilar bo'lib qoladi. 2306-hadis Ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ash-shatu min dawabil jannah." Qo'y jannat chorvalaridan, hayvonlaridan deyilgan. Demak, jannatda ham qo'y bor qarang. Barakaligiga shu ham bir katta dalil. Chunki yeydi-ku odamlar jannatda. Nima yeydi? Shu qo'y yeydi, qushlar bo'ladi, qushlar yeydi. Endi qanday qo'y ekan u deysiz-da qarang, ajabmi? Jannatiy qo'y. Jannatda qo'y. Bishara hayvon bo'lmasa ham, lekin o'sha jannatda yurar ekan. 2307-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boylarga qo'y boqishni buyurdilar. Kambag'allarga tovuq boqishni buyurdilar. Va aytdilarki, boylar tovuq boqqanda Alloh qishloqlarni halok qilishga izn beradi. Ya'ni buyruq beradi. Nega? Nega boylar qo'y boqish kerak, kambag'allar tovuq boqish kerak? Buning sababi aytilganki, chunki kambag'allar qo'y boqishga qurb yetmaydi. Va boylar qo'y boqsin-da, kambag'allarga ham ish qoldirsin degani bu. Hamma narsani boylar egallab olmasin. Ana shuning uchun ba'zi bugungi kunda bovachchalarga ajablanasiz. Bir kambag'alga ham ish qolsin deysiz-da, semichka sotish bormi, qurtob sotish bormi, saqich sotish bormi, hamma narsani egallab olaman deb qo'yib bersangiz. A qo'ying kambag'al bechora o'sha semichka sotib kunini o'tkazsin. Hamma narsani egallab olmang. Shuncha tijoratingiz bor, boshqa katta-katta bizneslaringiz bor, shuni qiling. Hamma narsaga xo'jalik qilaman deydi-da, biz davlat ham hozir kunda qarasangiz ana shu ahvol mana. Tovuq boqishgacha buyruq berib yotdi prezidentlar qarasangiz. Hamma mingtadan tovuq boq, unday qilmaydi. Qo'y kambag'allar qilaveradi shuni, firma qil. Kambag'allar nima ish qiladi? Tovuqqacha hammasini firma qilib tashlasa, semichka sotishgacha xo'jalik qilsa hamma yoqqa. Kambag'allar haq qilib kun ko'radi. To'g'ri, asli bu hadis zaif deyilgan. Lekin endi ma'nosi to'g'ri baribir. Hatto bu hadisni matnini Ibn Jauziy rahimahulloh to'qima hadislar turkumidan keltirganlar. Ya'ni boyvachchalar qo'y boqsin, kambag'allar tovuq boqsin degan hadisdi. Lekin endi ma'nosi to'g'riligi uchun Ibn Jauziy rahimahulloh Ibn Majruh rahimahulloh shuni keltiryaptilar.
Hakikaten doğru da, hadiste ettin yaptı ki şu devamında, boylar tavuk boksa Allah şehirlerde halak kılıç kesin bir adı. Ne mi yani bu? Yani kembegallerde hakkını hem yip koyu yaptılar diye. Yani. Kembegallerde iş komiydi. Mal bak boy bu senin, tüye bak, koyu bak değil yaptı bana. Ki bu sefer ki karşı kaptar bakanım dedi de, kaptar satıp tuhumdan ucun pul kılamadım dedi. Bunu bir tane bakıp tuhumdan pul kılamadım dedi. Hemen sen ikerle olaydı oylar yani. Hani şundan ki cemiyet ki karasız iki tabakaya ajralıp koyardı. Bir adam köçede musulden okutup yürgen bulardı. Bir adam karasız katta katta maaşlarını bulup 20'den 30'den maaşını alıp taşıyken, uyuyup taşıyken, kireymez meseleleri alıp taşıyken cemiyet tabakaya ajralıp koyardı yani. Yani şimdi bu meselede bu nasıl kaytarıldı yani. Boy boylar için çıksın yani. Hop hadis aslında köp şahlaş kireydi. İnşallah verdik bazı. Yani kiler hali bir mazun inşallah onun da. Kingi derste yangi kitaptan Kitabul Ahkam iken 2308. hadisten devam etmez Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Mace Rahmetullah'ın sünnelerine şerh edip devam etmez. Bugün 5. Dekabr 2020 yıl. 5. bab ketgan ekanmiz. Kitabul Ahkamni o'qiyapmiz. 13. kitob Kitabul Ahkam. Ahkomlar haqidagi kitob. Ahkomlar nima degani? Ya'ni odamlar o'rtasida hukm qilishga tegishli masalalar degani. Shundan birinchi bob Babu zikril qudot. Qozilar zikri haqida. Qozi bo'lish fazilatmi? Fazilat emasmi? 2307-chi 8-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan Ali Nabi sallallohu alayhi vasallam qol: "Man ju'ila qodiyan baynan nas faqad dubiha bi ghayri sikkin." Kim odamlar o'rtasida qozi qilinsa, pichoqsiz suyilibdi. O'zimizda ham bunaqa gap bor-ku, majoziy gap bu, pichoqsiz suyidi meni deydi, ya'ni azob berdi degani. Pichoq bilan suysangiz chunki odam tezda o'ladi-da, bir yarim daqiqaga bormay o'ladi. Lekin pichoqsiz suysa, masalan, yog'och bilan suysa tasavvur qiling. Osonmi odamni? Tirnab-tirnab o'ldirish kerak bo'ladi. Yoki bir shisha bilan suysa masalan, pichoqsiz. Qiynal bo'ladi ya'ni. Xullas kim qozi qilinsa, o'zini o'zi ana shunday qiynabdi degani bu. O'zi o'zi halok qilibdi degani. Ana shu uchun aytdik mana Abu Hanifa rahimahulloh qozi bo'lmaganlar. Garchi islomiy xilofat zamoni bo'lsa-da, Umaviylar xilofatida ham, Abbosiylar xilofatida ham qozi bo'lmaganlar. Chunki pichoqsiz so'yilish ekan bu mana. Xo'p, endi kimdir aytishi mumkin? Hamma bunaqa qilib qochaversa kim qiladi? Qozilikda odamlar o'rtasida. Ana shunchidan mana Abu Yusuf rahimahulloh keyin qozi bo'lganlar. Abu Hanifa rahimahulloh shogirdi. Faqat inson o'shanda ko'zi yetsa, men o'sha saroy mulla bo'lmayman qozi bo'lib degan narsaga. Bugungi kunda mana hech kim inkor qilmaydi. Bugungi kundagi qozilik sudyalik bu. Prokurorlik tizimi ya'ni. Davlatda mana, xususan bizni davlatda eng ko'p korrupsiya hozir ana shu prokuraturada. Sudyalarda hammasi ana shunaqa pora oladi, shuning evaziga kimdir qamoqda masalan yilini yengillatib beradi, kimdir chiqarib yuboradi va hokazo. Kimdir oqlab beradi, jinoiy nomini uni yo'q qilib beradi. Hamma poraxo'rlik, korrupsiya ana shu qozilikda, ya'ni sudyalikda. Agar endi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, siz axir hamma qochaversa kim qozi bo'ladi deyishga qo'ying bu narsani. U Allohning ishi kimni qozi qilish. Siz o'zingizni iymoningizga javob bering. O'shanaqa poraxo'rlar bittasi bo'lib qolmasligingiz uchun. Ko'zingiz yetsa kiring, qozilik qiling. Haqni botilga aralashtirmaslikka ko'zingiz yetsa. Muftiy bo'lish ham xuddi shunday, qozilikni bir turi u ham. Muhtaram deb berish kerak muftiy bo'lsangiz bugun. Aks holda muftiy bo'la olmaysiz. 2309-chi hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man sa'ala al-qada'a wukila ila nafsi va man jubira alayhi nazala ilayhi malakun fasaddada." Kim agar qozi bo'lsa, o'z nafsiga suyab qo'yiladi. Qozilikni so'rasa deyilyapti. Ya'ni meni qozi qilinglar deb harakat qilib, nomzodini qo'yib, qozilikka, muftilikka harakat qilib intilib yotsa, u o'z nafsiga suyab qo'yiladi degani, ya'ni o'zingni o'zing iplatib Alloh tomonidan tashlab qo'yiladi. Unga Alloh fahm farosat bermaydi ya'ni. Ilm bermaydi. Haq bilan botilni ajratadigan furqon bermaydi. Odamlarga ana shunaqa katakon bo'lish niyatida chiqqan odamni. Shuning uchun ham doim aytamiz biz, ilm talabiga kirar ekansiz yoki bolachaqingizni o'qitar ekansiz,
hiç kaçan anışınge okşap deyip okutmayın. Kimdir kursdur. Yani katakan bu yürgen bir, kazi kalan bu, müftü bu yürgen adamdı kursdur. Buna kılıp okutsayız, bereket atmayız. Uzizem balayızem. Ve şuna kılıp okutsa kimi ki, katta bir şeyh bu olaman ki, hemen benim ağzımda karat duruyduken, müftü bu olaman. Dip okusa bereket atmayız hiç kaçan. Allah yardan vermedi mi yani. Çünkü de daim etmemiz ki biz. Bugün uzlarca bana saray müllece ilimliler yetiştiriş için Mısır'a abar okutu şey yaptı. Başka öyle ki abar okutup gel şey yaptı. Saray müllecelerine bulacak. Onlar hiç kaysa adam bu miydi? Korkmayayet olan bunlar sana. Çünkü saray mülle buluş niyette okuyorken adam saray mülle buluş niyette doğru olurlar. Yani karasayız uçlar mülle buluş niyette okuydu. Kaygadır bari bir imamlığı kılış için. Kaygadır bari bir müftülüğü kılış için. Uç için okuydu onlar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadise etkiler. Adam bu miydi o adamlar bana? Hareket kılıyorlar. Allah ayette etken deyip hangi püller sarflayırlar? Fesayunfikunaha. Hali kop püller sarflayırlar. Sümme takunu aleyhim hasraten sümme yuglabun. Sümme uzlarına fakat alam buladı. Şunca kıldık bu namazlar buran tersi adam bulmadı dedi ki. Sümme ahire mağlub buladı degen sümme. Hiç kaçan adamlarda yürek yüreğe teşkirip hakiki ilim veriyen adam İmam buluş, müftü buluş, niyetli okuyan adam ona kılmaydı hiç kaçan. Bunun için bugün kündeki uşağın bana adamlar, devlette oturup olanlar çünmeydi. Öyleydi ki yani şuna kanka, kattık kattık yapırsa adamlar yüreği teşip teşip kireyken bir mülle buladı öyleydi de yani şuna kıl uğuyla eserlerim deydi. Kattık yapırış, pişkırış, bundan eserler bilen bu muydu? Adam vazgeçiş gerek. Bunun ben ilimini artıdan kirletken aburu, mansab bu narsalardan vazgeçip ilim okuydu. Yani şunda yine çıkardı. Hakiki Allah yordam bilgen ilimlik adam. Hadiste etin yaptılar karayın. Kim yani şunu yıkılıp kazılık surap yürse uz nafsiye tapışıp koyulunlar. Belki tapmaydı yani. Lekin kimi ki onge mecburlansa. Yani umumen kazı buluş, katakan buluş niyeti de okumagen Allah için, dinge hizmet için ilim ogen onu mecburlaşadı. Yani şunda onge bitti farişte çüşedi de onu doğrulup duradı deyip yani. Yani tilidan farişte gapirib turadi. Gapini eshitasiz, odamning gapi deb o'ylamaysiz buni. Farishta gapiryapti deysiz. Qachon shunday bo'lar ekan odam mana tilidan farishta gapiradi deb, farishta tushib yonida uni to'g'rilab turadi. Mana uni gapir, mana uni gapirma deb. Chunki agar shunda odam istamasa ilmni ortidan dunyoni mana. Keyin bo'lsa odamlar uni majbur qilsa ham. Ana shu uchun aytdik-ku, nima uchun Abu Hanifa rahimahullohni mazhabi dunyoda eng ko'p taqib qolgan? U kishi eng ilmliligi uchunmi? Yo'q, u kishida ilmliklar ko'p bo'lgan. U kishi qozilik istamagan, Alloh uchun o'qigan, Alloh uchun o'qitgan. Shu uchun u kishiga ana shunaqangi Alloh tomonidan bir tavfiq berilgan. Bu degani emas ekan baribir, farishta tushib uni to'g'rilab turadigan, endi u xato qilmaydi degan emas ekan. A chunki farishta tushib vahiy olib tushib turgan payg'ambarlar xato qilgan, hattoki qozilik masalasida. Mana Davud alayhissalom qissasini o'tdik. Xato qilib qo'ydilar 2-3 marta. Süleyman aleyhisselam tushundular doğru hukumda. Doğru mu? Demek bu degani farishta tushib uni to'g'rilab turadi degan umma xato qilmaydi degani emas, ommatan to'g'ri gapiradi. Xato qiladi hamma odam. Payg'ambarlar qoziligida xato qilib qo'ydi buni. Alloh to'g'riladi keyin farishtalar orqali ularni ham. A farishta to'g'rilab turadi degan shuda o'zi. A siz o'zingiz to'g'ri bo'lsangiz siz nima to'g'rilab turadi? Siz egrilanasizki sizni to'g'rilanadi bu. To'g'ri mu? Masalan bir sim qachon to'g'irlandi deyiladi. O'zi u sixtek bo'lib tursa to'g'irlandi deyiladi. U egrilgan bo'ladi, qayergadir qarab, yo o'ngga yo chapga qiygan bo'ladi. Keyin olasizda mana qiyib qopdi deb to'g'rilaysiz uni. Mix yoki masalan. O'zi to'g'ri tursa uni to'g'rilaysizmi? Nimasini to'g'rilaysiz uni? U to'g'ri turibdi-ku. U bir qiygan bo'ladi, yoqdan bu yoqdan zarba yib, mix. Keyin olasizda uni belidan urasiz bolg'a bilan to'g'rilash kerak ekan uni deysiz. Ha, ana endi tushundikmi? Farishta to'g'rilab turadi degani xato qilmaydi degani emas. Aksincha u qandaydir xato qilib qo'yadi, lekin Alloh uchun ish qilayotganini Alloh bilgani uchun unga farishtalarni jo'natib to'g'rilab turadi. Ey, bu yoqqa egrib ketding, bu yoqqa qiyib ketding, o'ngga ketding, chapga ketding deb Alloh uni o'zi to'g'rilab turadi. Kimdir bu odamlar aytadi hozirgi kunda. Inson ya'ni bir o'zi haq topishi mumkinmi? Mumkin. Ya'ni masalan, bir o'zi degandan maqsad odam gohida o'zi izlanib, ya'ni haqni topishi mumkinmi? Kimdir unga ko'rsatmasdan mumkin. Mana shu hadis shunga dalil bo'ladi mana. Farishta tushib to'g'rilab turadi. Agar niyatingiz xolis bo'lsa, bir o'zingiz haqni topa olasiz.
Varaqat ibn Nawfal, Zayd ibn Amr ibn Nufayl, bir o'zi haqni topgan odamlar bular. Hiç payg'ambar kelmasdan turib ham. Uni bir ularda qandaydir bir to'g'lab turgan payg'ambar bo'lmagan ularda. Demak, inson yonida farishta yurishi bor narsa. Bu tavfiqdan dalil. Ko'pchilik masalan tushimda ko'rdim deydi, bir odamni yonida ikkita farishta turib turgan deydi. Yoki ana shunga o'xshagan narsalar. Bu o'sha insonning yonida haqiqatdan farishta uni to'g'lab turishidan dalil. Mana hadisda aytilgan bu narsa. Senga vahiy kelyaptimi deydi-ku kimlardir. Qaydan olibsan bu gaplarni deydi. Vahiy kelmaydi bizga. Lekin farishta to'g'lab turishi bor narsa. Agar Alloh uchun ish qilsangiz. Qanday to'g'laydi farishta? Vahiy kelmasa. Ilhom beradi. Bu vahiy kelish uchun faqat payg'ambar bo'lish shart emas, ilhom kelish uchun. Musa alayhisalom onasiga ilhom keldimi? Dengizga tashlab, daryoga tashlab oqizib ketadi, dushman ushlab oladi, keyin yaxshi bo'ladi, hammasi xavotirlanma degan narsalar. Vahiy keldimi u kishiga? Payg'ambar bo'ldimi u kishi endi? Yo'q. U vahiydan murod ilhom. İlham geldi. Ha indi hozir kimda aytish mumkin? Abu ilhom parisi hammaga kelaversa biz unda mana suvlar bilan haq ahlini qanday ajratib olamiz? Ha ular ham chiqib menga ilhom kelyapti desa-chi ertaga, Qur'on sunnatga solib ajratasiz. Ha suvlarga ilhom kelsa, u uchun siz umma ilhomni inkor qila olmaysiz. Bu bunga bir misol. Bir odam soxta payg'ambar bo'lib chiqsa, ya endi umma o'zi vahiy kelishligini yo'qotib yuborilmaydi-ku, bu soxta payg'ambarlar ko'payib ketyapti, to'g'rimi? Vahiy kelishligini inkor qilinmaydi-ku masalan payg'ambarga. Soxta payg'ambar chiqqan da'vo bilan. Xuddi shunga o'xshash, bir odam yolg'on ilhom keldi deb yurgan bo'lsa, o'ziga yolg'ondan. Qur'on sunnatga zid narsalarni gapirib, u uchun endi hech qachon haqni inkor qilib yuborilmaydi. Haq ilhom, ya'ni. Bu hozir sen bu gaping bo'yicha endi botil ahliga hujjat chiqib qoladi deb. Nima qilinadi? O'sha ilhomdan gapirayotgan gapini Qur'on sunnatiga solib ko'riladi. To'g'ri kelsa, ha, demak bu haq ilhom ekan deyiladi. Noto'g'ri kelsa Qur'on sunnatga, ha, bu shayton vahiy qilib turganiga deyiladi. Ha, shundan ajratiladi. Buni sezasiz. Endi hech kim buni to'g'ri menga ana shunday farishta ilhom qildi deya olmaydi, lekin siz Alloh uchun ish qiling, o'qing, o'qiting, sezasiz. Misol uchun aytamiz gohida, shunday bir narsani gapirishni reja qilib chiqasiz. Uni siz o'ylamagan tomondan boshqacha tomonda bir yomonliklari borligi shu gapirayotgan paytingizda xayolingizga kelib qoladida gapirmaysiz keyin. Ana shunda haqiqatdan farishta shu miyaga solgan bo'ladi. Bu gap gapirilmasligi kerak. Gohida aksi bo'ladi. Ya'ni bir narsani nima deb sharhlashni, nima deb gapirishni bilmaysiz gohida. Keyin shu chiqib gapirayotganingizda keladi qarasangiz. Uni ichidan chiqayotgan fawoidlar, ahkomlar gapirayotganingizda keladi. Ana shunda, ha, demak buni gapirish kerak ekan, shuning uchun farishta gapirtirdi deyiladi. Qachon shunday bo'lar ekan, yana aytyapmiz mana, agar siz umuman dunyo uchun harakat qilmasangiz. Keyin bo'lsa majburlanasiz ham harakat qilmaysiz, ya'ni. Omon jubir alayh deyildi. Kimniki agar majburlansa, ana shunday qozilikka unga bitta farishta tushib uni to'g'irlab turadi. Ana shu uchun mana qiyomatdan avval ham Mahdi ham majburlangandan keyingina bayat oladi. Shuning uchun ham unga ham tavfiq beriladi. Hamma ishini to'g'irlab turiladi uni. 2310 hadis. Ali radhiyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni Yamanga jo'natdilar. Shunda men aytdim: "Ya Rasululloh, meni Yamanga jo'natyapsiz. Meni qozi qilib jo'natayotgan bo'lganlar. Holbuki men hali yosh yigitman. Qanday qilib o'rtasida hukm qilaman?" deganlar. "Nimani hukm qilaman men ularning o'rtasida? Bilmayman-ku," deyaptilar. Ali roziyallohu anhu, chunki Fatima roziyallohu anhoga uylanganlarida 22 yoshlar atrofida bo'lgan deganlar. 23-22, Alloh ham shu atrofda. Ma'lumki uylanganliklari hijratda avvalda bo'lgan. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini shu qozi qilib jo'natayotganlarida ham 25-26 yosh atrofida bo'lganlar. 30ga ham bormagan bo'lganlar, ya'ni. Shuni aytyaptilar, ha, men yosh yigit bo'lsam nimani bilaman hukm qilishlikni, deyaptilar. Endi savol tug'iladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ilmsiz odam jo'natib yuborganlarmi qozilikka? Ana shu dalilki, hech qachon ilmlik odam men ilmliman demaydi. Kim ilmliman desa, u johil. Man qala ana alim fa huwa jahil, deydilar shuning uchun. Kim masalan chiqib turib, masalan men bir ulamo tarzida deb gapirayotgan bo'lsa, fa huwa ajhalun nas. Odamlarning eng johili. Hech qachon olim odam men olimman demaydi, men bir narsani bilmaydigan odamman deb turadi. Ali roziyallohu anhu ham ilmli bo'lganlar.
Ha, birinci iman keltirgan odamlardan o kishi. Qanday ilmsiz bo'ladilar? Hamma narsani bilib yurganlar Rasulullohning yonida. Lekin o kishining maqsadlari bu yerda meni ilmim yo'q deganda tajribam yo'q demoqchi bo'lganlar. Endi bu ishni qilib yurmaganlarda odamlar o'rtasida ilm boshqa, tajriba boshqa. Odam ko'p narsani bilaveradi, lekin hayotga uni tatbiq qilish, tajribaga kelganda ko'pincha xato qilib qo'yadi. Shuni nazarda tutganlar Ali roziyallohu anhu, men bir tajribam yo'q, yoshman men. Qozilik nimaligini men bilmayman men deganlar. Endi hozir Ibn Majroh rahimahulloh mana shu yerda shu hadisni keltirayotganliklari ham dalilki, yuqoridagi masalaga bir tushadi bu ham, inson qozilikka harakat qilmaslik kerak. Sizga so'ramasizdan o'zi kelsa, endi Alloh yordam beradi sizga mana qarang. Hozir Ali roziyallohu anhu ham so'raganlari yo'q qozilikni. O'zi kelyapti qozilik, Alloh yordam bergan bu kishiga. Qarangki endi qarang, qachonki u kishi o'zlari talab qilganlarida xalifa bo'lishdi. U kishiga deyarli xalifalik to'liq nasib qilmadi. Ko'rasizmi? Ya'ni mana 5 yil xalifa bo'lgan bo'lsalar Ali roziyallohu anhu. Tatimadi 5 yil. U kishidan keyin Hasan roziyallohu anhu bo'lgan. O'g'illari Husayn bo'laman dedi. U kishiga ham tatimadi. Navora, chavora, avora hammasiga tatimadi. Qachonki xalifalikni, bir boshliqlikni, mansabni talab qilib chiqishgan bo'lsa, ahli bayt birontasiga tatimadi. Kimga tatiydi? O, qiyomatdan avval talab qilmaydiganga tatiydi. Ana shu demak, hozir ishora qilyaptilar Majroh rahimahulloh ham. Ali roziyallohu anhu talab qilmagandilar avvalida. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'llar bilan meni ko'ksimga bir urdilar-da deyaptilar. Allohim uni qalbini hidoyat qilgin va tilini sobit qilgin dedilar. Shundan keyin ikki kishi o'rtasida qanaqangi bir masalada qozilik qilsam hech qachon shak qilmaganman deyaptilar. Xo'p, shundan keyin mana Ali roziyallohu anhu aytayaptilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duolaridan keyin har qachon bir ikkita shaxs o'rtasida qozilik qilgan bo'lsam hech shak qilmaganman deyaptilar. Ya'ni dovdiramaganman deyaptilar-da. Mana shu hozir yuqorida aytilgandek, agar siz istamasangiz qozilikni, o'zingiz odamlar sizni majburlab shunday qilib qo'ysa, sizga tavfiq beriladi Alloh tomonidan. Ilm beriladi, haq bilan botilni ajratadigan. Endi mana umumiy tarzda hozir 3 ta hadis keltirilgan bo'lsa, qarang, qozilik zikrida. O'shalasi ham yomonlab keltirildi deyarli. Uchalasi ham faqat inson o'zi so'ramasdan qilinsa endi mayli degandek qilib keltirildi. Mana shu dalilki, o'zi bu havas qilinadigan narsa emas. Qozilik ya'ni. Shuning uchun aksar ulamolar xilofat zamonlarida ham hech qachon qozilikka o'tirmagan. Xo'p, hadisda bir narsa foyda yana. Bir odamlar bor hozir. Nima emish? Ha, bu qarasak hozir hamma yoqda deydi, hali ona suti og'zidan ketmagan bir yosh bolalar da'vatchi bo'lib ketdimi o'zicha deydi, to'lib ketdi, bu qiyomatning alomati endi deydi. Avval da'vatchilar, ulamolar bir oqsoqol odamlar bo'lar ekan. Endi hamma yoqda deydi, yosh bola bosib ketdi hozir da'vatchi deydi. Qiyomat alomati ekan bu. Xo'p. Yosh bola bo'lish qiyomat alomatimi? Yoki ilmsizlik qiyomat alomatimi? Buni yaxshi to'g'ri tushunib talqin qilish kerak-da hadisda. Yosh bola bo'lish qiyomat alomatimi? Yoki ilmsiz bo'lib olib chiqish qiyomat alomatimi? Ular o'ylaydiki, hozir yosh bo'lib chiqib olishni o'zi qiyomat alomati deydi. Ha? Agar hozir chiqib da'vat qilayotgan yosh bolalar ilmi yo'q bo'lsa, seni ilming bo'lsa, nima qilib o'tiribsan sen chiqmay? Qiyomatda alomati ekan yosh bolalar chiqishligi. Birinchi o'rinda mas'uliyat kattalarga tushadi unda. Bu mas'uliyatki, sizlar nima qilib o'tirdinglar shu paytgacha katta bo'lib, mana yosh bolalar da'vat qilayotganda, yosh bolalar gapirayotganda deydilar. Bu gaplarni gapirayotgan aksar odamlar o'ziga qarasangiz, o'zi meni ham ilmim yo'q-ku deb boshlaydi. Ha, sen nima qilib yuribsan? Muzayf bo'lib, soch soqolingga oq tushib ilm o'qimay shu paytgacha. Qiyomat alomatini tezlattirib yosh bolalar chiqarib. Aytmoqchimanki, mana qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhu 25 yosh atrofidalar. Yaman diyoriga qozi qilib jo'natyaptilar. Abu Musa al-Ash'ari, Mo'zmi Jabal roziyallohu anhu ham xuddi shuni yosh yigitlar bo'lgan hammasi ular. Yamanga jo'natganlar ularni hammasini qozi qilib. Qiyomat alomatini qilgan bilan endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ularda o'sha bilgan ilmni shuning uchun jo'natilgan. Ilmni bilgan degani ham hamma narsani bilib tashlamagan albatta. Hali tushayotganda ilmlar hali rivojlanayotgandi ya'ni. Lekin borib odamlarga shu Allohni tanitishga yarardi. Allohni tanitish boshqa narsa, chiqib olib odamlarga mubtili qilish boshqa narsa. Allohni tanitish uchun yosh bo'ladimi odam, qari bo'ladimi?
qilinaveradi. Hattoki mubtilik qilish bo'lsa ham mana, agar unda qobiliyat bo'lsa qilaveradi yosh bola bo'lsa ham. Qiyomatdan avval yosh bolalar ko'payib ketadi degani u ilmsizlik bilan. Ha, endi ha ilmli ilmsizlik bilan qilyapti da'vatni desa, uni isbotlash kerak. Qani isbotla, sen ilmli bo'lsang. Nimasi ilmsizlik bilan bo'ldi? Qayer joyi xato bo'ldi? Men qayerdan bilaman desa, unda jim bo'l. Yoki unda sen ham ilm o'qida, soxta qoningga oq tushib men ilmsizman deb yurilmasdan chiqib, mana sen qarasan, da'vat qil. Gapir chiqib. O'rgat odamlarga, fatvo ber, qozilik qil. Xullas, mana yoshlikni o'zi ma'lumot qilmaydi. Xo'p, keyingi bob, ikkinchi bob porani qattiq gunohligi haqida ekan zulmni. 2311 hadisdan inshaalloh keyingi darsda davom ettiramiz. Alloh a'lam.